Advokat bo'lish uchun nima qilish kerak va qancha vaqt ketadi? Birinchi o'rinda oliy yuridik ma'lumotga ega bo'lish kerak. Bundan boshqa yo'li yo'q. Ikkinchisi, advokatlik tuzilmasida, byuro yoki advokatlik firmasida kamida 3 oy stajirovkadan o'tishingiz kerak bo'ladi. Agar siz oldin tergovchi, sudya, prokuror bo'lib kamida 3 yil ishlagan bo'lsangiz, stajirovka kerak emas. Stajirovka muddati tugagandan keyin siz o'zingiz xohlagan ixtisoslik bo'yicha imtihon topshirasiz. Imtihondan o'ta olmasangiz, qayta topshirish muddati 6 oyni tashkil etadi. Deylik, siz malaka imtihonini a'lo baholarga topshirdingiz yoki malaka imtihonidan o'tdingiz. Undan keyin litsenziyaga murojaat qilasiz. Litsenziya berish tartibi butunlay onlayn, uni MyGov orqali yoki litsenziya platformalari orqali olishingiz mumkin. Litsenziya muddati cheklanmagan. Litsenziya qo'lingizga tegishi bilan siz advokatlik qasamyodini qabul qilishingiz kerak. Undan so'ng biron bir advokatlik byurosiga qo'shilasiz yoki mustaqil faoliyat boshlaysiz. Shundan keyin sizga 2 kun ichida advokatlik guvohnomasi beriladi va shu sanadan boshlab siz rasman advokat hisoblanasiz. Siz advokat bo'lishni rejalashtiryapsizmi yoki mana shu jarayonda savolingiz bormi? Izohlarda yozib qoldiring hamda huquqiy bilimingizni oshirish uchun sahifamga obuna bo'ling.